2021 yılda oliy ta'lim muassasalarida birgina Scopus xalqaro ilmiy texnik ma'lumotlar bazasida indekslanuvchi nufuzli xalqaro ilmiy jurnallardan 3389 ta maqola nashr etilgan va maqolalar soni 2019 yilga nisbatan qariyb 3 barobarga oshdi. Oliy ta'lim muassasalari tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, 2021 yılda Scopus'ta 4361 ta maqola chop etilgan degan axborot berildi. Lekin biz Scopus bilan bevosita bog'lanib tahlillarni amalga oshirish natijasida shunga amin bo'ldikki, 22%, ya'ni 972 ta maqolalar indeksatsiya qilinmagan, ya'ni ular yirtqich jurnallarda chop etilgan. Demak, hurmatli rektorlar, mana prorektorlar, kafedra mudirlari, mana shu masalaga jiddiy e'tibor qaratishimiz kerak. Qariyb 1000 ta maqola 1 yil davomida umuman indeksatsiyadan o'tmagan, ya'ni ular xishnichski deymiz, yirtqich jurnallarda chiqqan. Lekin uni tagini ko'tarsak, qancha pul sarflangan unga? Qanchadan qancha orqasidan muammolar kelib chiqqan.